İsrail Jabaliya qochqinlar lageriga zarba berdi. Falastinliklar o'z yaqinlarini Xon Yunus da dafn etmoqda. Falastin prezidenti Baydenni İsrailga bosim o'tkazishga chaqirdi. Rossiya dronlari Ukraina infratuzilmasiga zarba berib, elektr uzilishiga olib keldi. Ukraina qurolli kuchlari mahalliy ishlab chiqaruvchilardan 2000 dan ortiq dron oldi. Yaqin Sharqdagi urushning 44-chi kuni va Ukrainadagi urushning 633-chi kuni tafsilotlari bilan Ozodlik studiyasida men Sadriddin Ashur. Assalomu alaykum. Isroil Jabaliya qochqinlar lageriga zarba berdi. Hujum oqibatida bir necha kishi halok bo'ldi. Isroil kuchlari kecha G'azodagi Jabaliya qochqinlar lageriga uyushtirgan hujumida bir qancha falastinlik qurbon bo'ldi. Mahalliy rasmiylar vayronalar ostida odamlar borligini bildirdi. Bugun ertalabdan beri Jabaliya lageriga raketalar kelib tushmoqda. Jabaliya lageri o'rtasida joylashgan butun bir turar joy majmuasi nishonga olindi. Ko'rib turganingizdek, bombardimondan keyin ulkan chuqur hosil bo'ldi. Bu yerda 15 kishi vayronalar ostida qolib ketgan. 3 kishining jasadi chiqarib olindi va biz qolganlarni qidirishda davom etyapmiz. Texnikalar yetishmagani bois fuqaro mudofaasi kuchlari va tinch aholi omon qolganlar va jasadlarni olib chiqish uchun vayronalarni qo'lda qovlashga majbur bo'lmoqda. Tirik qolganlar va jasadlarni tortib olishda juda qiynalyapmiz. Omon qolganlarni olib chiqishga e'tibor qaratyapmiz. Ko'rib turganingizdek, ikki qo'l bilan ishlashga majburmiz. Bitta ekskavator bor edi, u ham ishdan chiqdi. Buldozer ham buzildi. Ko'plab tez yordam mashinalari yonilg'i tugagani sababli ishlamayapti. Isroil Hamas mojarosi 7-chi haftaga kirar ekan, G'azo sektori rasmiylari halok bo'lganlar 12300 kishiga yetgani, ulardan 5000 nafari bola ekanini ma'lum qildi. Isroil shimolni egallagandan so'ng G'azo janubiga hujum boshlanishi haqida ogohlantirdi. Falastinliklar o'z yaqinlarini Xon Yunusda dafn etishga yig'ildi. Isroilning yuqori martabali manbasi va ikki sobiq amaldorning so'zlariga ko'ra, G'azo janubiga yurish shimoldagidan ko'ra murakkabroq va halokatliroq bo'lishi mumkin, chunki Hamas jangarilari ham Xon Yunus hududida joylashgan. Hammaga ma'lum vaziyat tobora og'irlashib bormoqda. Qon to'kilish to'xtamayapti. Hech qanday mintaqaviy yoki xalqaro harakatlar bo'lmayapti. Odamlarni qirib tashlash uchun dushmanga yashil chiroq yoqildi. Ular bolami, ayolmi, fuqaromi, qurollimi, qurolsizmi, hammani yo'q qilishga qaror qilgandek harakat qilmoqda. Falastin prezidenti Mahmud Abbos AQSh prezidenti Jo Baydenga murojaat qilib, Isroil operatsiyasini to'xtatish uchun bosim o'tkazishni so'radi. Al-yawm atawajjahu lir-ra'is al-amriki Jo Bayden. Prezident Bayden sizni barcha rasmiy va insoniy vakolatlaringiz doirasida ushbu insoniy falokatni, begunoh xalqimizga qarshi qirg'inni to'xtatishga chaqiraman. Tarix bu jinoyatni sodir etganlarni kechirmaydi. G'azoda qamalda qolgan xalqimizga yordam berishga chaqiraman. Bu urush zudlik bilan to'xtatilishi kerak. Qanday qilib bu genotsid o'zini himoya qilish bo'lishi mumkin? Bu genotsid jazoga tortilishi kerak bo'lgan urush jinoyatidir. AQSh prezidenti Jo Bayden Falastin ma'muriyati Isroil Hamas urushidan keyin G'azo sektori va g'arbiy sohilni boshqarishi kerakligini ta'kidlagan. Isroil bosh vaziri Binyamin Netanyahu Tel-Avivdagi Isroil mudofaa shtab kvartirasida shanba kuni o'tkazilgan brifingda Isroil urush qonunlariga amal qiladi dedi. Israel po'elet lifi dinay milhama. Isroil urush qonunlariga amal qiladi. Dunyodagi eng axloqli armiya bizning armiyamiz shunday ishlaydi. Xalqaro yordamni qo'llash uchun insonparvarlik yordami ham juda muhimdir. Gumanitar yordam bo'lmasa, hatto eng yaxshi do'stlarimiz ham vaqt o'tishi bilan bizni qo'llab-quvvatlashga qiynaladi va urushni oxirigacha davom ettirish biz uchun juda qiyin bo'ladi. Shanba kuni Isroilning G'azo sektori janubidagi turar joy hududlariga uyushtirgan hujumlarida kamida 47 kishi halok bo'ldi. Ayni paytda BMTning Falastinlik qochqinlar bo'yicha agentligi qochqinlarga boshpana bergan shimoldagi maktabda yana 10 kishi halok bo'lgani va yaralangani haqida xabar qildi. Isroil kuchlari G'azo shimolida quruqlikdagi operatsiyani davom ettirmoqda.
İsrail armiyası matbuot kotibi Al-Shifa kasalxonasida topilgan tunnelda operatsiyani davom ettirayotganini bildirdi. İsrail kuşları 4 asosiy sa'y-harakatlarini amalga oshirishda davom etmoqda. Birinchisi garovga olinganlarni topish va ular haqida ma'lumot olish. Bu eng muhim vazifa. İkincisi, qurol-yarog'larni, qo'mondonlik va nazorat punktlarini topish. Uchinchisi, kasalxona hududida joylashgan terrorchilarni topish. To'rtinchisi, kasalxonadagi yerosti yo'lini fosh qilish va uni yo'q qilish. Hozir Al-Shifa kasalxonasida topilgan yerosti yo'lida maxsus kuchlarimiz ishlamoqda. Qo'shimcha ma'lumotlarni yana xabar qilamiz. Falastin rasmiylari avvalroq Isroil armiyasini Al-Shifa kasalxonasidan ko'plab xodimlar, bemorlar va qochqinlarni majburan janubga ko'chirishda ayblagan. G'azodagi Nosir kasalxonasi oldida falastinliklar mushukni erkalamoqda. Nosir kasalxonasi oldida yig'ilgan falastinliklar mushuk bilan o'ynab, bir lahza bo'lsa-da qonli urush oqibatlarini unutishga harakat qilyapti. Isroil shimolni bo'ysundirgandan so'ng G'azo janubidagi tinch aholini boshqa joyga ko'chish haqida ogohlantirmoqda. AQSh prezidenti Jo Bayden Washington Post gazetasida e'lon qilingan maqolasida Rossiya prezidenti Vladimir Putin bilan Falastinning AQSh va Yevropa ittifoqida terrorchi tashkilot deb topilgan Hamas guruhi xatti-harakatlarini taqqoslar ekan, ularning Ukraina va Isroilga qarshi kurash uslublari va maqsadlari o'xshashligini urg'uladi. Bayden Hamasning top-toza yovuzliklarini va Putinning Ukrainaga qarshi tajovuzini qayd etarkan, jahon hamjamiyati ularni to'xtata oladimi yoki yo'q deya savol qo'yadi. Putin ham Hamas ham qo'shni demokratik davlatlarni dunyo xaritasidan o'chirib tashlashga intilishmoqda. Putin ham Hamas ham mintaqaviy barqarorlik va integratsiya inqiroziga umid qilishyapti. Xaos tarqatish hisobiga ustunlikka erishmoqchi, deb yozadi Bayden va Amerika bunday bo'lishiga izin bera olmaydi deya ta'kidlaydi. Ayni chog'da Oq uy rahbariga ko'ra, dunyo oldindagi bir necha 10 yillik istiqbolni belgilovchi tanlov qarshisida turibdi. Bayden fikricha Putin va Hamasning urush chorlovini qabul qilish va ularning o'z rejalarini amalga oshirishiga yo'l qo'ymaslik lozim. Endi Ukraina frontidan olingan xabarlarga o'tamiz. Rossiya bir necha haftalik tanaffusdan so'ng ketma-ket 2 kechadan beri Kiyevga ustma-ust dronlar bilan hujum uyushtirmoqda deya ma'lum qildi Ukraina poytaxti harbiy ma'muriyati. Yakshanba kuni saharga yaqin dushman dronlari guruh-guruh bo'lib turli tarafdan Kiyevga hujum qildi. Ayni chog'da ular yo'nalish bo'ylab harakat vektorini tez-tez o'zgartirib turdi, deb yozdi Telegram'da Kiyev harbiy ma'muriyati rahbari Sergey Popko. Ukraina harbiy havo kuchlari xabarga ko'ra, Rossiya uchirgan 20 ta shahid kamikaze dronlarining 15 tasi havo mudofaasi tizimlari yordamida Kiyev, Poltava hamda Cherkas viloyatida yo'q qilingan. Popko jiddiy vayronagarchilik yoki qurbonlarga oid ma'lumot tushmaganini aytmoqda. Mulozimning aytishicha, Kiyev shahrida va uning atrofida 10 ga yaqin dron urib tushirilgan. Reuters agentligi ushbu ma'lumotlarni mustaqil manbalar orqali tekshira olmadi. Rossiya tomoni esa izoh bergani yo'q. Rossiya dronlari Ukraina infratuzilmasiga zarba berib, elektr uzilishiga olib keldi. Prezident Vladimir Zelenskiy juma kuni kech soat 20 dan shanba kuni sahar tur oralig'ida Ukrainaning bir necha viloyatiga hujum qilgan 38 ta shahid dronidan 29 tasi urib tushirilgani uchun harbiy havo kuchlarini tabrikladi. O'tgan kecha osmonimizda salkam 30 ta shahid yo'q qilindi. Tezkor o'tochar guruhlar, aviatsiya va zenit raketa qo'shinlarida xizmat qilayotgan barcha jangchilarimizni tabriklayman. Yigitlar, sizlarning merganligingiz Ukraina uchun hayot demakdir. Qish yaqinlashgani sayin rossiyaliklar kuchliroq zarba berishga intiladilar. Rossiya dronlarining Ukraina infratuzilma obyektlariga zarbalari mamlakat janubi, janubi-sharqi va shimoldagi 400 dan ziyod shahar va qishloqlarda elektr energiyasi uzilishiga olib keldi deya ma'lum qildi shanba kuni Ukraina rasmiylari. O'tgan qishda Rossiya Ukrainaga yuzlab raketa va dron bilan zarba berib, eng sovuq pallada millionlab odamni elektrsiz, issiqliksiz va suvsiz qoldirgan edi. Ukraina qurolli kuchlari mahalliy ishlab chiqaruvchilardan 2000 dan ortiq dron oldi. Logistika kuchlariga davlat nomidan Ukrainada ishlab chiqarilgan 2000 dan ortiq dron topshirildi. Bosh shtab ularni taqsimlab frontning eng qaynoq uchastkalariga yetkazib beradi.
Dronlar orasında kopterler ve uçak turuga mansubları, razvedkaçılar, kamikazeler ve kub martalik bombaçılar bor. Ular düşman pozisyalarını ve texnikalarını yok kılışka yordam beradi, dedi Bosh vazir o'rinbosari Mikhail Fyodorov. Germaniya kansleri Olaf Scholz, Rossiya prezidenti Vladimir Putin bilan yangi muzokaralarga tayyorligini bildirdi. Biroq muzokaralardan Putin amali ishga tayyorligini namoyish etgan taqdirdagina ma'no bo'lishi mumkin, deb yozadi Süddeutsche Zeitung nashri. Scholz Putinni Ukraina tinchlikni qaror toptirish yo'lida birinchi qadamni qo'yishga chaqirdi. U qo'shinlarni olib chiqib ketishi kerak, biroq hozirda bunaqa bo'lishining biror alomati yo'q. Putin o'z maqsadiga erishmasligi, ya'ni qurol kuchi bilan qo'shni mamlakatning bir qismini anneksiya qilmasligi kerak, deya urg'iladi kansler. Bugungi ana shular Yaqin Sharq, Ukraina, O'zbekiston va dunyoda sodir bo'layotgan boshqa muhim voqealarni ozodlik bilan birga kuzating. YouTube'dagi kanalimizga obuna bo'lishni va ko'proq odam ko'rishi uchun ushbu video ostidagi like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.